Azizlarim, badaniylarda mana shunaqa toshmalar ko'payib ketgan. Yuzinglarda akne, угри, угри dan qolgan izlar, undan qanaqa xalos bo'lishni bilolmaysizlar. 12 yillik tajribamda eng zo'r samara bergan maskani bugun sizlarga o'rgataman. Ishoninglar, bir oyda результат zo'r bo'ladi. Top toza, silliq badan, silliq yuz bilan yurasizlar. Albatta, dermatolog ko'rigidan keyin qilasizlar bu narsani. Dermatolog ruxsat bergandan keyin. Demak, bizaga buning uchun nima kerak bo'ladi? Qaranglar, глина, белая глина kerak bo'ladi. Цинковая мазь kerak bo'ladi, 10 foizli. Streptotsid kerak bo'ladi. Aptekadan tabletkasini olasizlar. Xlorgeksidin kerak bo'ladi. Hammasi aptekada bor. Va салициловый spirt kerak bo'ladi. Demak, ketdik. Kaolinni solamiz. Agar butun badaninglarda orqa, oldi qismda bo'lsa, угри, угри dan qolgan izlar, ko'proq tayyorlaysizlar, ya'ni 3 столовый ложка ga tayyorlasanglar bo'ladi. Men kamroq qilib ko'rsataman. 1 choy qoshiqqa tayyorlayman. Demak, 1 choy qoshiqqa bitta streptotsid. Streptotsid tabletkasini talqonda maydalab olamiz. Bo'ldi. Solamiz. Bunga цинковая мазь 10 foizli yarim choy qoshiq yetadi. Yarim choy qoshiq soldik. Так, bunga xlorgeksidin. Xlorgeksidinni keragicha solamiz. Где-то 1 choy qoshiq solib turamiz hozircha. Va обязательно салициловая кислота. Faqat 1 foizli bo'lishi kerak, qizlar. Undan balanti mumkin emas yuz uchun. Quritib, achishtirib, раздражение berib yuboradi. Tushib ketdi. Yarim choy qoshiq. Всё. Hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Mana. Mana shunaqa massa, quyuqroq massa bo'lishi kerak, surganda oqib ketmasligi uchun. Shunaqa zo'r угри larni quritadi, угри dan qolgan izlarni oqartiradi va eng asosiysi hech qanaqa раздражение bermaydi, побочный действия lari yo'q. Mana. Badanga yaxshilab surib qo'yamiz. Butun угри bor joylarga, toshmalar bor joylarga yaxshilab suramiz. Badanga suradigan bo'lsanglar, yarim soatdan 1 soatgacha qoldirsa bo'ladi badanda. Yuzinglardagi husnbuzarlarga suradigan bo'lsanglar, maksimum 15 minutdan keyin bu maskani yuvib tashlash kerak. Va maskani yuvib tashlagandan keyin badanga ham, yuzga ham.